Assalomu alaykum barcha sport klubi kuzatuvchilari. Mana bizda juda katta yangilik, o'zi yangilikni podrat bo'yatib ko'rib turibsizlar. Farruh Tolipov shogirdimiz mana Xitoy bilan kontrakt qildi. Mana onli o'zini pechatlari anaqalari bilan 10 ta bo'yga kontrakt oldik. Xudo xolasa Xitoyda 10 ta bo'yda yaxshi generallarni ham yaxshi qilib qilingan kontrakt qildi. Xudo xolasa mana keldi, bu yog'iga yaxshi yana tayyorgarligini qilamiz. Duoda bo'linglar. Xudo xolasa yangiliklar originali bo'ladi. Mana yaqinda ham o'zi shu mana Tailanddan keldi. 3 ta bo'y muddatdan oldin g'alaba qozonib, mana kontraktga oldik. Endi 10 ta bo'yga yaxshi tayyorgarlik qilamiz. Duoda bo'linglar. Xudo xolasa barcha sport klubi sportchilari hammasi yaxshi natijalar qilsin. Sizlarning duoinglar bilan yaxshi g'alaba qozonamiz. Farruh, O'zbekistonda bo'lamiz. O'shashni harakat qil, bayrog'ini ko'tar, O'zbekistonda tanit. Qolgan bo'ylari ham hammasi muddatdan oldin g'alaba bo'lsin. Kuzatishda davom etinglar.